Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan yana birgalikda men Jaloliddin Zuhriddin kimyo fanining 2-chi darsini boshlaymiz. Demak, bugungi darsimizda kimyoviy belgilar haqida gaplashamiz. Davriy sistemadagi har bir elementning o'ziga xos bir belgisi bo'ladi. Xo'p, kimyo belgi nima? Kimyo belgi bu o'sha ma'lum bir elementning lotincha nomini bosh harfi yoki kerak bo'lsa boshqa harfdan qo'shish yordamida belgilangan ma'lum bir harf desek bo'ladi. Misol uchun vodorod, gidrogenium, ya'ni o'sha vodorodning H harfini olib, H qilib qo'yishgan. Demak, 1813-yilda Shved olimi Berzelius fanga yangi lab kiritdi. O'sha moddalarda lotincha nomini bosh harfini qo'yaylik. Shu ma'noda o'sha bizga ham osonlik bo'ladi. Davriy sistemaga gidrogenium deb yozib qo'ymaymiz-da, osongina vodorod, ya'ni H ni qo'yib qo'ya qolamiz deb ma'lum bir qoida olib kirdi. Demak, bunda qanday bo'ladi? O'sha Berzelius olib kirgan qonunda lotincha nomdagini bosh harfini kerak bo'lsa, o'sha bosh harf yetmay qolsa, ya'ni boshqa bir harflar bilan birgalikda qo'yish qo'yish nima deydi? Belgilandi. Xo'p, demak, gidrogenium. Xo'p, gidrogenium bu vodorod. Shved Berzelius aytdiki, gidrogenium desek, vodorod desek, H ni birinchi harfini olaylik dedi. Xo'p, birinchi harfini olamiz dedi. Endi simob gidrogenium endi simob aytdiki, endi bunda ham bosh harfini oladigan bo'lsak, vodorodga o'xshab qoladi dedi. Endi shunda biz G harfini qo'shib qo'ya qolamiz. Mana bir xillikdan mana G harfini qo'shib qo'ysak, formulasi boshqacha bo'ladi degan qarorga keldi. Demak, endi keyingi formulamiz simob formulasi bunday bo'ldi. Endi misol uchun arum, oltin, au harf bilan belgiladi. Misol uchun alyuminiy. Xo'p, alyuminiy ham xuddi shunday. Chunki bosh harflari bir xil bo'lganligi uchun bunga u qo'shilishi, bunga el qo'shilishi o'sha Berzelius qonunlarining ma'lum bir qismi. Chunki bir-biriga o'xshab qolmaslik jihatidan ular ma'lum bir qoidaga asosan o'sha moddalarni bosh harfini olib, yoniga yana bir narsa qo'shishga kelishib olgan. Demak, endi formula haqida gaplashadigan bo'lsak, formulalar nima o'zi? Kimyo formula bu ma'lum bir moddani kerak bo'lsa indekslar yordamida ifodalash bu kimyo formula bo'ladi. Endi indekslar qo'ysak, ma'lum bir o'zgarishlar bo'ladi. Misol uchun, endi indeks nima? Bu indeks o'sha biror bir element yoki elementni tagiga yoki moddani o'sha element tagiga qo'yilgan so'ng bu indeks hisoblanadi. Misol uchun, bu 2 indeks. Endi azotni oladigan bo'lsak, azotni oldidagi bu 2 kalsiy hisoblanadi. Xo'p, xo'p, kalsiy tushundik. Endi kislorodni oldi 3 bor. Bu 3 kalsiy. Chunki kislorodning oldida turibdi. Endi kislorodning tagida turibdi indeks. Xo'p, endi fosfat kislotada fosfat kislotada xo'p 5. Bu nima? Kalsiy. Xo'p, bu 3 bilan bu 4 indeks hisoblanadi. Chunki mana bu 5 hammasiga tegishli. Mana bu fosforga ham, kislorodga ham, bunga ham tegishli. A endi indeks esa ma'lum bir faqat bitta elementga tegishli mana. Misol uchun vodorod. Vodorod o'ziga tegishli bo'ldi. Boshqa narsaga tegishli emas. Endi kislorod tagidagi 4 faqat o'ziga tegishli, fosforga tegishli emas. Agarda qavs bo'lganda hammasiga tegishli bo'lardi. Xo'p, endi ma'lum bir moddalar reaksiyasida kalsiyatlar yordamida ifodalash bu kimyo formula hisoblanadi. Misol uchun kimyo tenglama. Xo'p, 2 qo'yaman. 2 qo'yaman, tenglashadi. Xo'p, mana bu buni oldidagi 2 kalsiy, bu indeks. Xo'p, bu tomonda 4 ta vodorod bor. Bu 2 ni 2 ga ko'paytirsam 4 ta. Demak, 4 ta vodorod bo'ldi. A kislorod, buni 2 ga ko'paytirsam 2 ta. Bu indeks tagidagi turgan bilan oldida 1 bor. 1 ni 2 ga ko'paytirsam, demak 2 ta kislorod bo'ldi. Demak, bu formulamiz to'g'ri bo'ldi. Demak, tenglamamiz to'g'ri. Endi biz sizlar bilan hozir bu moddani qanday birikadi, nimaga asosan birikishini birgalikda bilib olamiz. Xo'p, demak, biz oldin hozir aytdik, suvni birikishdagi ma'lum bir qoida bor. Bu qoida valentlik. Valentlik o'zi nima? Ma'lum bir elementning ikkinchi elementini bog'lanish xossasi. Ya'ni kimdadir nechtadir qo'l borligi. Oddiy qilib aytganda, misol uchun menda 2 ta qo'lim bo'lsa, u odamda 1 ta qo'li bor. A lekin u odam ikkitasi kelsa, men ikki qo'lim bilan ushlayman. Bu o'sha valentlikka ma'lum bir qoida desak ham bo'ladi. Demak, bu yerda bir kishida, xo'p, qoida, valentlik qoidasi bilan birikadi. Demak,
Kislorodning valentligi 2. Xo'p, vodorodniki doimiy 1. Endi bir kishida xo'p, 2 ta qo'li bor kislorodda. A vodorodda 1 ta qo'li bor. Endi ular bir kishi uchun 2 ta vodorod kerak, 1 ta kislorod kerak. Endi birinchi holatni yozib olamiz. Mana shunda yozib olamiz, xo'p, modda hosil qilishda. Buni valentligi necha? 2. To'g'rimi? Buniki 1. Xo'p, endi 1 bo'lsa, buni tepasidagi 2 ni buni indeksiga olib chiqamiz. Xo'p, 2 ni pastga olib chiqaman. Xo'p, bu 1 ni bu yoqqa olib chiqaman. 1. Endi 1 ni yozmasak ham bo'ladi. H2 bo'ladi. Xo'p, endi formulamiz tayyor bo'ldi. Endi buni tenglash kerak. Endi bu tomonda 2 ta vodorod bor, 1 ta kislorod bor. Xo'p, birinchi navbatda kislorod tenglaydigan bo'lsak, buni oldiga 2 qo'ysam, bu 2 ni hisobiga kislorod 2 ta bo'ldi. Kislorodimiz teng bo'ldi. Endi mana bu vodorodimiz 2 ta, bu yoqda 4 ta. Demak, buni oldiga 2 qo'ysam, demak teng bo'ldi. Endi mana shu qonuniyatni 1850-yilda, 1853-yilda Edward Frankel tomonidan o'rganilgan. Endi o'sha valentlik tushunchasini fanga olib kirgan va ma'lum bir qoidalarni yaratib, o'zi shu shu valentlik nimasida shug'ullangan. Demak, elementlar o'sha davriy sistemadagi elementlar guruhiga qarab ma'lum bir valentlikni namoyon qiladi. Misol uchun, nechinchi guruhda turgan bo'lsa, o'sha valentlikni namoyon qilishi mumkin. Istisno tarkasi bitta elementdan tashqari, ya'ni ftordan tashqari. Demak, o'sha davriy sistemada misol uchun birinchi guruh elementlari litiy, kaliy, vodorod misol uchun bir valentlik bo'ladi. Demak, bu o'sha guruh nechinchi guruh joylashgan bo'lsa, o'sha valentlikni namoyon qilishi mumkin. Endi valentlik ikki turga bo'linadi. O'zgarmas va o'zgaruvchan. Endi o'zgaruvchan valentligi ham bor, misol uchun kimdir 2 ta qo'lni namoyon qila oladi, uchinchisini ham namoyon qilishi mumkin. Lekin ko'pchiligi faqat bir xil o'zgarmas valentlikka ega bo'ladi. Demak, xo'p, o'zgarmas valentlikka ega bo'lgan elementlar 1. Valentligi 1 bo'lgan elementlar vodorod, natriy, kaliy, litiy, rubidiy, seziy. Bu elementlar faqat bir valentligini namoyon qiladi. Agarda buni misol uchun natriyni oksidni hosil qilmoqchi, natriy oksid qilib qo'ysak, bu noto'g'ri bo'ladi. Chunki natriyimiz bir valentlik, bu ikki valentlik. Xo'p, qoidaga muvofiq mana bu 2 ni pastga tushiraman, A1 ni bu yoqqa tushiraman. Xo'p, formulamiz natriy 2O bo'ldi, formulamiz to'g'ri bo'ldi. Xo'p, endi ikki valentlik elementlar. Kislorod, kislorod doimiy element, ikki valentli mana. Xo'p, kalsiy, magniy, beriliy, bariy, rux. Bular ikki valentli elementlar. Boshqa valentlik namoyon qilmaydi. Xo'p, kalsiyni olib ko'ramiz. Kalsiy va kislorod. Xo'p, endi buni shunday qoldirishimiz mumkin. Sababi bunda ham 2 bor. Bunda ham 2 bor. Kalsiy 2O2 desak, kalsiy 2O2 desak, mana bu ikkilarni qisqartirib olsak bo'ladi. Kalsiy oksid. Bo'ldi. Xo'p, endi 3 valentlik alyuminiy, bor. Xo'p, bular faqat 3 valentlikni namoyon qiladi. Endi alyuminiyni yozib ko'ramiz. Xo'p, bunda 2 bor. Bunda 3. Buni B ga tushiraman, buni B ga tushiraman. Alyuminiy 2O3. Demak, formulamiz tayyor bo'ldi. Endi kremniy to'r oksidi. Xo'p, krem to'r oksidi. Xo'p, endi buni yozsak. Kremniy. Xo'p, kremniy 4 valentlik, tepasida 4, buniki 2. Xo'p, endi bu pastga, bu pastga kremniy 2, O4. Xo'p, endi buni qisqartirishimiz mumkin, chunki 2 ga qisqaradi. Shuning uchun kremniy O2 desak bo'ladi. Xo'p, demak, valentlik qoidasi bo'yicha tushundik. Bu faqat o'zgarmas, hozir o'zgaruvchan valentliklarni ham ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak, valentlikda ikkinchi turi o'zgarmas valentliklar, o'zgaruvchan. Ya'ni bir modda, bir element bir nechta valentliklarni namoyon qiladi. Misol uchun, mis 1 va 2. Xo'p, 2 va 4. Qo'rg'oshin, oltingur, qalay. Faqat boshqa namoyon qilmaydi. 2 ta valentlikni namoyon qiladi, bundan boshqasi yo'q. Xo'p, 2 valentlik va 3 valentlik temir. Xo'p, endi ko'proq valentlik namoyon qilishi mumkin. 2, 3, 4, 5, 7 marganez.
Xo'p, buni hozir qilib ko'ramiz. Marganez 7. Kislorod bilan qo'yamiz. Buni oldiga 2. Xo'p, endi bu 2 har doimgidek pastga tushadi. Bu 7 pastga. Marganez 2 o'yetdi. Demek bu marganez 7 oksid. Endi bularni nomlashda o'sha valentligi mos valentligini qo'yib ketish kerak. Misol uchun marganez marganez oksid deb qo'yish kerak emas. Endi bu yerda marganez 7 oksid deyish kerak. Qavschida shunday deb qo'ygan yaxshi. Chunki marganez oksid desam qaysi bir valentligini tushunmay qolish mumkin. Shuning uchun marganez 7 oksid deb qo'yamiz. Xo'p. Endi xlor, brom, yod 1 3 5 7. Bular ham xuddi shunday. Endi 5 valentli xlorni hosil qilib ko'ramiz. Xo'p, 5 Xo'p, 2. Xuddi har doimgidek bu 2 pastga tushadi. Bu bu yoqqa 2 5. Demek endi bunda ham xlor 5 oksid deb qo'yamiz. Xo'p. Bu yoqda 2 4 6 6 gurt 2 4 6 ni namoyon qiladi. Xo'p, 1 2 3 5 azot 3 5 fosfor 2 3 xo'p 6 xrom va 1 3 valentlikni oltin namoyon qiladi. Xo'p, bundan boshqa elementlar deyarli ko'p ishlatmaymiz. Eng asosiylari shu. Bularni valentligini yotib olganimiz maqulroq bo'ladi. Xo'p, endi valentlik tushunchasini tushunib oldik. Endi o'sha moddalarning strukturasini yozib ko'ramiz. Misol uchun, o'sha suvni yozib ko'raylik. Xo'p, o'zi strukturasi nima? O'sha ma'lum bir moddani yoyilib, haligi bog'lanish orqali yozish, ya'ni valentlikka xos holatda yozish. Endi suv H2O hosil qilsak, birinchi navbatda 2 ta vodorod yozib olaman. Xo'p, 2 ta vodorod yozib oldim. Bitta kislorod yozaman. Endi aytib o'tdik, valentlik ma'lum bir qo'l dedik. Kislorodda nechta qo'li bor edi? 2 ta qo'li bor edi. Vodorodda bitta qo'li bor. Demak, xo'p, kislorodda 2 ta qo'lini chiqarsam, vodorodda bitta qo'li kelsa, mana, mana yergacha buning qo'li, bu yergacha buning qo'li. Ikkovi birgalikda formulani hosil qildi. Xo'p, misol uchun Xo'p, marganez 7 oksidi. Bu ham murakkab emas. Faqatgina birinchi marganez yozamiz. 2 ta bir-biriga mos holatda. Endi bu yoqdan 7 ta kislorod yozaman. Xo'p, 7 ta kislorod yozdim. Endi har bir kislorodda 2 tadan qo'l chiqadi. Buni 7 ta qo'li bor. Demak, buni birinchi 2 ta qo'li ketdi. Xo'p, 4 ta qo'li ketdi, 3 ta qo'li qoldi. Xo'p, yana 2 ta qo'l ketdi, 6 ta qo'l ketdi, faqat 1 ta qo'li qoldi. Endi 1 ta qo'l bilan kislorodni bog'layman. Xo'p, bu kislorodda 1 ta qo'li qoldi, 1 ta qo'lini bunga beradi. Mana. Endi bularda yana 2 tadan qo'l bor. Hammasini birlashtirib chiqsam. Xo'p, formulamiz tayyor bo'ldi. Demak, mana shu belgilanishi struktura hisoblanadi. Endi buning valentligi 7 mi? 7 ta qo'l chiqaradi xolos. Boshqa qo'l chiqarmaydi. Xo'p, demak, boshqa modellarga o'tamiz. Xo'p, kalsiy oksid. Kalsiy oksid. Bunda ham bitta, bunda ham bitta. Xo'p, buni 2 valentlik, bu ham 2 valentlik. 2 tadan qo'l chiqarish kerak. Demak, shunda yozib qo'yamiz. Endi oksidlarda, oddiy moddalarda osonroq. Endi murakkab moddalarda ham o'rganib ko'ramiz. Misol uchun, alumin sulfat. Xo'p, endi biz buni hosil qilishimiz uchun birinchi navbatda sulfatsiyadan strukturasini bilishimiz kerak. Asosan kislotalar orqali hosil bo'lgan tuzlarda o'sha sulfatsiyadan strukturasini bilsak, bizga osonroq bo'ladi. Xo'p, birinchi navbatda sulfatsiyadan yozib olamiz. Xo'p, mana sulfat kislota. Xo'p, endi bu H 2 ta vodorod yozaman. Endi bu 2 ta vodorod doim kislorod bilan birgalikda oltin gugurtga bog'lanadi. Xo'p, bitta kislorod bog'ladim. Endi bu kislorodlarda bittadan qo'li qoldi. Endi bittadan qo'lini oltin gugurtga bog'layman. Xo'p, oltin gugurtga bog'ladim. Endi
ikkita kislorod qoldi. Ikkitadan qo'l chiqarsam hosil bo'ldi. Endi mana bu oltin yurt 1 2 3 4 5 6. Demek 6 valentlik bo'ldi. Xo'p, endi bu yerda bog'lar, mana bu sigma bog'. Sigma bog', mana bu buning bittasi sigma. İkincisi pi hisoblanadi. Endi bog'lar o'sha bir-biridan bog'langan holatda, bu sigma holatda bog'lanadi. Savolda kelishi mumkin, misol uchun surfaksiyon tarkibida nechta sigma, nechta pi bor deish mumkin. Misol uchun 1 2 3 4 5 6 6 ta sigma, 1 2 2 ta pi. 2 ta pi. Javobimiz shunday bo'ladi. Endi bu strukturani hosil qilib oldik biz. Buni bilamiz. Endi alyuminiy sulfatni hosil qilishda ishlatamiz. Xo'p, demak, endi bizda mana bu vodorod, ikki vodorodning o'rniga alyuminiy kelyapti. Demak, ikkita vodorod yo'q. İkita vodorod yo'q holatda yozsam bunday bo'ladi. Endi bu strukturadan 3 ta. 3 ta yozaman. Xo'p, mana 3 tasini yozib oldim. Endi alyuminiyimiz nechta? 2 ta. 2 ta alyuminiy yozaman. Hop, iki tane alümini yazdım. Endi üçte kolu var. Bitte kolu bunge ulasam. Endi bundegi vodorod bitte kolu koyacağım. Bunge veremem. Hop, demek alümini sülfatımızın formülası bana şimdi bo'ladi. İçe murakka bırak. Lekin biz asosan kislotani strukturasını bilsek bo'ldi. Hop, endi natriy nitratni hisoblab ko'ramiz. Endi bu yerde bizde bitte qiyinchilik var. Ortadagi. Xo'p, biz bunu bilamiz. Doimiy 2 valentlik. Xo'p, bunu bilamiz. Doimiy 1. Endi biz azotni har xil valentlik desek, misol uchun 1, 3, 5 valentlik bo'ladi dedik. Endi bu qaysi valentlikka tushadi deyishimiz mümkün. Misol uchun biz 2 valentlik olamizmi, 3 valentlik olamizmi? Endi bunu hisoblash uchun, xo'p, hisoblash qaranglar. 3 ni 2 ga ko'paytiraman. 6. Xo'p, bu natriy tayida 1 bor. To'g'rimi? 1 bor. 1 ga ko'paytirsam 1. 6'dan 1'de ayrısam 5 bo'ladi. Demek natriyning, azotning valentligi 5. Tushundingiz mana? 3'de 2 ko'paytiraman. 3'de 2 ko'paytirdim. 6 bo'ldi. Endi bundan bu kislorod deb qo'yaylik. Kislorod. Ayriyman metalni yoki mana shu yerda turgan ma'lum bir element vodorod bo'lishi mumkin. Xo'p, 1'de ayrısam demek 5. Xo'p, 5 bo'ldi. Demek buni valentligi 5. Endi xo'p, nitrat kislota, nitrat kislotadan xuddi shu. Endi azot natriy donniki vodorod kelib qolgan. Bu ham 1, bu ham 2. Demak, hisoblasam yana 5 chiqadi. Endi buni birinchi strukturasini yozib olaman, keyin bu formulaga o'taman. Xo'p, buni strukturasini yozsam bitta vodorod, keyin kislorod, unga azot to'layman, undan keyin oshib qolgan 4 ta qo'liga 2 ta kislorod to'lasam 4 ta valentlikni berib yorgan bo'ladi mana. Xuddi shu. Endi struktura bo'ldi. Bunda pi va sigma bog'larini hosil qilsak, 1 2 3 4 ta 4 ta sigma 2 ta pi. Demak, 4 ta sigma 2 ta pi bor ekan. Endi buni hosil qilsam natriy. Xo'p, bu yog'i o'sha mana natriy buni o'rniga kelyapti xolos. Qolgani bir xil. Bu formulamiz tushunarli, faqat natriy vodorodning o'rniga kelyapti xolos. Xo'p, endi magniy dixromat yoki dixromat kislotani olib kiramiz. Xo'p, endi birinchi navbatda biz o'sha xromning valentligini topib olishimiz kerak. Xo'p, kislorod 2. Xo'p, bu yerda vodorod 1. Endi 7 ni 2 ga ko'paytirsam 14. Endi bundan ayriman 2 ni 1 ga ko'paytirsam 2. Xo'p, endi 7 ni 2 ko'paytirsam 14, 2 ni ayirsam 12.
Chrome 12 vanadik bo'lolmaydi, chunki buni tagida indeksi bor. Umumiy holda 2 ga bo'lib qo'yaman. Mana buni tagidagi 2 borligi uchun bo'ldim. Agarda 1 bo'lganda 12 vanadli deyishimiz mumkin edi. Lekin buni tagida 2 bor. Shuning uchun 2 ga bo'lib yorsam. Xo'p, 6. Demak, Chrome'imiz 6 vanadli ekan. Endi shunga mos strukturasini yozamiz. Xo'p. Birinchi navbatda, ya'ni 2 ta vodorod. 2 ta vodorod yozib oldim. Endi bularni kislorod bilan bog'layman. Kislorod bilan bog'ladim. Endi bu kislorodlarni xrom bilan bog'lashim kerak. Xromim 2 ta. Demak, ikkovga bittadan bersam bo'ladi. Xo'p, xrom. Endi 2 ta kislorod ketdi. A bu yerda 5 ta kislorod qoldi. Xo'p, 5 ta kislorod yozsam. Xo'p, 5 ta kislorod yozsam, har bittasi 2 ta qo'ldan. Endi bularda 5 tadan valentligi qoldi. Chunki 6 valentligi edi formulamizda. Xo'p, endi bunga 2 ta bersam, bunga 2 ta. Xo'p, bitta oshib qolgan qo'lini bitta kislorodga beraman. Endi bundagi bittasini bunga 2 ta, 2 ta. Xo'p, formulamiz hosil bo'ldi. Endi bu formulani yozib beramiz. Xuddi oddik, mana bu 2 ta vodorodning o'rniga magniy kelyapti, xolos. Xo'p, shu yerda xuddi shunday 2 o'rni o'chirsam o'chirsam. Mana bu holatda yozib bo'ldim. Endi bizga magniy kerak, xolos. Magniyni yozib qo'yaman, bo'ldi. Xo'p, magniyni yozsam. Xo'p, buni 2 ta qo'li bor, 2 ta kislorod bor. Xo'p, hosil qilsam bo'ldi. Demak, magniy dixromati formulasi hosil bo'ldi. Xo'p, endi fosfat kislotasi birgalikda alyuminiy fosfatni formulasini yozib beramiz. Xo'p, yana o'sha holat, birinchi navbatda valentligini topib olamiz, o'rtadagi fosforni. Xo'p, demak, bunga 2 qo'yaman. Bunga 1. Har doim kislorod, vodorod o'zgarmaydi. Boshidagi o'sha jadvalimizni yozdik, o'zgarmaydi. Endi 4 2 ko'paytiraman. 4 ko'paygan 2. Xo'p, endi ayriyman. 3 ko'paygan 1. Endi fosfor tagida 1 borligi uchun taqsim 1 deb yozishim shart emas aslida. Lekin hozir biz yozyapmiz. Keyingi safar misol uchun 2 yoki 3 bo'lib qolsa, mana bu 1 ning o'rniga o'sha sonni yozishimiz mumkin. Endi buni hisoblasam, xo'p, 4 2 ko'paytirsam 8, 8 dan 3 tayirsam 5. Demak, endi 5 bo'ldi. Demak, fosforning valentligi 5. Xo'p, endi yozamiz 3 ta vodorod. Yana xuddi shunday 3 ta vodorod yozdim. Endi unga 3 ta kislorod to'layman. Endi kislorodlar orqali fosfor to'layman. Mana fosfor. Endi bitta kislorodimiz oshib qoldi. Xo'p, endi fosforimiz ham 2 valentligi oshib qoldi. Demak, birlashtirsam formulamiz hosil bo'ldi. Endi alyuminiy fosfat. Alyuminiy fosfat qanday bo'ladi? Endi mana bu 3 tani o'rniga alyuminiy keladi. Demak, bu 3 ta vodorod o'chirib yuboraman. O'chirib yubordim. Bu qismni uji yozib bo'ldim. Endi alyuminiyni qo'yamanda. Birlashtirib qo'yaman. Demak, alyuminiy fosfatda strukturasi ham hosil bo'ldi. Xo'p, endi biz sizlar bilan oldingi darsda o'sha bu formulalarni foizini topishni o'rgangandik. Misol uchun alyuminiyni qancha foiz egallaydi, fosfor qancha. Endi bugungi darsimiz o'shini teskarisini qilib ko'ramiz. Foizini beradi. Endi misolda formulasini topishni o'rganamiz va bu darsimiz so'ngi bo'ladi. Keyingi darsda keyin yana boshqa misollar ko'rib chiqamiz. Hozir biz ko'radigan narsa o'sha foizdan formula topish. Xo'p, demak, hozir ta'kidlaganimizdek, o'sha oldingi darsda bizda formula berilardi, o'sha formulani foizini topardik. Endi bu darsda nima qilamiz? Foiz berilgan, formulani topishni o'rganamiz. Demak, xo'p, temir 28%, oltingurt 24%, kislorod 48% berildi. Bu formulani toping. Xo'p, demak, x, y, z. Endi bu formulada xo'p, birinchi navbatda x bo'lingan y bo'lingan z deb olamizda 28. 28 bu temirda foizi, berilgan foiz qo'yaman birinchi. Endi uni tagiga yozaman temirni molekulyar massasini, davriy sistemada 56 yozdim bo'lingan. Xo'p, oltingurt 24%, 24% bo'laman 32 ga. Xo'p, bo'lingan 48 mana kislorod foizi
16 ga bölama. Ya'ni molekulyar massasi ga. Demak 0,5 0,75 3 chiqadi. Endi bu yerda eng kichik songa bo'laman. Mana shular ichidagi eng kichik son bu yerda 0,5. 0,5 ga bo'lsam hammasini. Xo'p 0,5 1, buni bo'lsam 1,5, buni bo'lsam 6. Demak bizda hosil bo'ldi f is 1,5 6 bo'ldi. Endi bizda mana bu 1,5 mana 1,5 bo'lishi mumkin emas. Chunki 1,5 ta oltin go'r degan narsa yo'q. Shuning uchun biz ikkilantirsak buni F2SO4 3 bo'ladi. Demak bizning formulamiz temir nechta sulfat bo'ladi? Temir 3 sulfat bo'ladi. Demak bizning hop misolimiz ishlanishi shunday. Demak qandaydir foiz berilsa sizga agar o'sha foiz yordamida o'sha misollarni formulasini hosil qilishingiz mumkin. Bugungi darsimiz tamom. Keyingi dars ko'rinchi. Xayr.